Joriy yilning 16-oktyabr kuni tungi soat 01:30lar chamasida Yangiqo'rg'on tumani hududidan o'tuvchi 4118 GDKP uychi Zarkent Nanay avtomobil yo'lining 58-kilometrida Hyundai Forte rusumli avtomobilni boshqarib ketayotgan haydovchi harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, yo'lning o'ng tomonidagi chuqurlikka tushib ketgan. Natijada haydovchi og'ir jarohat bilan voqea joyida vafot etgan. Shu kuni soat 18:30lar Xonobod Qiyot Kosonsoy shag'alqoniga olib boruvchi avtomobil yo'lining 7-kilometrida Damas rusumli avtomashinani boshqarib ketayotgan haydovchi harakat xavfsizligini ta'minlay olmasligi oqibatida yo'lning o'ng qismidan ketayotgan velosipedchini urib yuborgan. Natijada jabrlanuvchi ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay shifoxonada vafot etgan. So'nggi paytlarda harakat ishtirokchilarining qoidalarga bepisandligi oqibatida afsuski bu kabi holatlar ko'plab uchramoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan voqea sodir bo'lgan hududlarda muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda haydovchi va piyodalar hushyorlikka chaqirilib, bu kabi holatlarga qayta yo'l qo'ymaslik uchun tezlikni oshirmaslik, yo'llarda harakatlanganda diqqatni jamlash lozim tushuntirildi. Harakat ishtirokchilari ham bu borada o'zlarining taklif va fikrlarini bildirib, kelgusida ayanchli holatlarni oldini olishda o'z hissalarini qo'shishga va'da berishdi. Afsuski, bir kunda sodir bo'lgan ikkita yo'l transport hodisasi sabab ikki oila yaqinidan judo bo'ldi. Hurmatli haydovchilar, ogoh va xushyor bo'ling. Birgina xato o'zingizga va o'zgalarga qimmatga tushishi mumkin.